Barchaga assalomu alaykum. Bugun doktor Shahzod bizga garmonika apparati haqida gapirib beradi. Assalomu alaykum. Bizga 1,5 oy oldin klinikamizga eng oxirgi texnikalardan bittasini olib keldik. Bu ultrazvuk yordamida kesadigan apparat. Ultra tovush yordamidagi deydi. Buni texnik nomi garmonik deydi. Garmonik degan apparat bu gemoroy treshnalar uchun ishlatiladi. Biz bundan 1,5 oy oldin, ya'ni Dubai'de ko'rgandik garmonik texnikasini. Garmonik texnikasini 1 yil oldin atliflarini eshitdik. Qanaqa operatsiya qilinadi, operatsiyadan keyin effektlari qanaqa bo'ladi, aslojeniyalari qanaqa, hamma narsasini eshitib qiziqib shu texnikaga harakat qilib, faqat 1,5 oy oldin biz oldik shu texnikani, ya'ni bizga yetib keldi qo'limizga. Bu texnikadan asosan Moskvada, Izroilda, o'sha Yevropa, Amerikalarda ko'proq shu texnika yordamida operatsiyani, amaliyotini o'tkazishadi. Ya'ni gemoroy ektomiyani, katta-katta gemoroylarni lazerda emas, aynan shu garmonikda qilishadi. Siz buni bemalol internetda qidirib ko'rsangiz bo'ladi. Ultrazvukovoy udaleniye gemoroidalnyy uzlov deb yozsangiz, O'zbekistonda hech chiqmaydi. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib bu yo'nalishni yo'lga qo'ydik desek bo'ladi. Chunki hech qaysi proktologiya klinikasi, proktologlari O'zbekistonda bu texnika yordamida gemoroektomiya qilganini biz hali eshitmadik. Biz nima sababdan oldik? Chunki bu texnikada aslojeniyalar juda kam. Gemoroydan keyin torayishlar juda kam. Gemoroydan yaxshi bo'lish effekti tez. Biz bir nechta kasallarni operatsiya qildik. Misol uchun operatsiya qilganimizdan keyin bitta bemorimiz 22 kunda to'liq gemoroy kasalligidan qutuldilar operatsiyadan keyin. Og'riqlari kamroq bo'ladi va tezroq yaxshi bo'ladilar. Nimaga deydigan bo'lsa, bu texnikada ajob bermaydi. Mana bu temirchasi kolebaniya yordamida kesadi. Mana shu temirchi juda ko'p titroq beradi, titroq berib shu gemoroy tugunini kesadi. Kuymaganini hisobiga tabiiyki ajok rubtsovayna bo'lmaydi. Operatsiyadan keyin kesilgan joyda rubets hosil bo'lmagandan keyin orqani torayish, operatsiyadan keyin bitta yomon qiyin aslojeniyalardan bittasi orqani torayish aslojeniyasi kamayadi ancha. Albatta bu texnika operatsiyasi qimmatga aylanadi. Udovolstvo stoit denig degandagi bu texnikada operatsiya ham sal qimmatroqqa aylanadi. Tabiiyki qimmatga aylanganiga yarasha shunga yarasha effekti bor. Bu texnikadan ustozimiz ham qo'llab, kasallarda boshqa proktologlarimiz ham qo'llab bu texnikaga 10 balldan 10 ball baho berishdi. 10 ball baho berishdi. Buni endi qanaqa ko'rsatsak bo'ladi? Misol uchun mana shu gemoroid tugunaga bitta dona chok qo'yiladi va shu tugun apparat yordamida kesiladi. Kesiladi va kesib olib tashlangandan keyin buni o'rnida ajok kam xuddi pichoqda kesgandek bo'ladi. Tiniq pushti rang bo'lib turadi pastda. Bir haftadan keyin qarasangiz ham gemoroid tugunlarining o'rni pushti rang bo'lib, boshqa bo'lib bitishini, tezligini, boshqaligini o'zida isbotlaydi. Nimaga kelishi bilan bu texnikani maqtamaganligimiz sababi bor o'ziga yarasha. Chunki biz ko'rganimiz, eshitganimiz boshqa, o'qiganimiz boshqa, amaliyotda ham ko'rishimiz kerak. Amaliyotda natijasini ko'rdik, haqiqatdan yaxshi, haqiqatdan aslojeniyalar kam. Shu texnikani eng zamonaviy texnikamiz deb tavsiya qilamiz. Albatta, bu texnika joy kelganda lazerdan ham zo'r, garmon ligashurdan ham zo'r, longodan ham zo'r. Bu o'ziga yarasha xosligi bor buni. Xuddi bu Mercedes, AMG qanaqadir bir bola davafkalarda bir turbo degan joyi shu bo'ladi. E'tibor uchun hammaga rahmat. Bu albatta oxirgi kunda kelgan texnikalarimizning bir qismi. Qolgan texnikalarimiz ham bor. Ularni ham sekin-sekin ko'rsatish davom etamiz. Bizani kuzatishni davom eting va proktologiya markazi qurishda bizga ham yordam eting. Bizani maqsadimiz shu O'zbekistonda eng yaxshi proktologik kolofraktologiya markazini qurish, xirurgiya markazini qilish, mana shu joyda eng сложный operatsiyalarni qilish va bizani bemorlarimiz, xalqimiz bemorlari hech qanaqa chet elga borishlariga hojat qolmasin, biz qilishimiz kerak shu sharoitga. Bitta-bitta like qo'yib, siz ham shu
ishga o'z hissangizni qo'shing va bizga yordam bering. Ma'lumot uchun katta rahmat. Salomat bo'ling.